Otajon, shu Damasni yaxshi kunlaringizga mining. Rahmat, o'g'lim, rahmat. Baraka top. Farzandingiz sizga shunaqa mashinalarda подарка qilayotgan ekan, shu farzandingizni rohatini ko'ring. O'chir, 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 bu mahallaga muncha vag'ir qilasanlar, hey! Katta ko'chaga qilasanlar, nima gap? O'g'lim menga подарка olib keldi. Qanaqa Sovg'a. Qanaqa подарка? Mana mashina. Qanaqa mashina? Damas. Bu металлолом ni nima qilasizlar, bu металлолом ni? Bu kanalchan tagiga 2-3 marta aylangan mashina-ku bu. Turg'un tog'a, yangi Damas bu. So'kinmay gapir, ifloschi. O'g'ling o'qiydimi yo sanga Damas подарка qiladimi, ha? Kunduzi o'qiydi, kechasi ishlaydi. Shu zamon ko'tarsaki, mana shu knopkani ham ana shu ishga urib o'ldirib tashlasam. Qo'shni, nima qilyapsiz? Sovg'a qilasan, bir-biringga подарка qilasan, muchal qilasan. Mani ham o'g'lim yaqinga BMWni oxirgi modelidan shuni sovg'a qiladi, hali hammani ko'zingga shu kosada kosaga ochilib qoladi. O, mani o'g'lim bor-ku, katta o'qishga topshirdi. Yo'q, e. O'qishga ham kirdi, Tolibjon. Tushunyapsanmi? Hali menga BMW sovg'a qiladi. Ota, men qachon o'qishga kirdim? Ye, iflos. San nima qilyapsan bu yoqqa? Ishlayapman. Ye. Ishlab nima qilasan sen? Sizga BMW olishimiz kerak-ku, otajon. Qo'shni, bu просто shug'ullanyapti-da, hobbisida bu. O't, o't, qani. 30 ga kirgan, hali ham yosh. Topgan ishini qara, hali bu Damaslaring hech narsa emas. Menga BMW подарка qiladi, ha? Ha, BMW olamiz. E, kiyiming narsani yur, yur. Qachon ko'karar ekanman, ha, bu ketishga.